Bilan oddiy bolalar keladi. Bugun videomizda biz nima qilishimiz kerak? Bugun videomizda Minecraft. Lekin hamma narsadan problema yasasa bo'ladi. Uni qanday bo'ladi deb ko'rsanglar, hozir sizlarga bitta zo'r narsani ko'rsataman. Xo'p, nimadan yasab ko'rsangiz? Давайте olmosdan yasaymiz. Bitta eshik olamiz. Hop, hop, hop. Va hop, va qaranglar. Hop, ana bo'lmasam. Do'stlar, akalar, hamma narsadan golem yasasa bo'ladi. O'ylaysizlar. Bu modni men Telegram kanalimga tashlab qo'yganman, akalar. Yana nimadan yasasa bo'ladi deb. Hozir sizlarga ko'rsataman. Daraxt. Undan keyin nimadan yasaymiz? Daraxtdan, muzdan yasaymiz. Undan keyin muzdan yasaymiz. Undan keyin nimadan yasaymiz, aytaymi? Hop, так, muzdan yasaymiz. Undan keyin nimadan, yana nimadan yasaymiz? Hop, daraxt, muz. Oynadan o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Tavakkal bitta. Hop, yana nimadan yasaymiz? Va biza nimadan yasasak bo'ladi? Va biza nimadan yasaymiz? Давайте Toshkentni, Toshkent deyman. Toshdan yasaymiz. Undan keyin так, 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 так. Hop, tushiramiz, tushiramiz. Uy, bundan ham nishondan ham bitta yasaymiz. Va так, yana nimadan yasaymiz, akalar? Lekin juda чёткий bo'lyapti. Video yoqayotgan bo'lsa, like va obuna bosishni esdan chiqarmaymiz. Так, kitobdan yasaymizmi? Kitobdan yana nimadan yasasak bo'ladi? Sizlardan hozir yasab ko'raylikchi. Qani алмазник, алмазник i. Алмазник lekin чёткий chiqdi алмазник dan. Bundoq qilamiz va. Wow! Akalar, qanaqa qilib? What? Чёткий chiqdi, akalar, чёткий, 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 чики, чики bo'lyapti. Muzdan yasaymiz, akalar. Bu mod juda чёткий mod, akalar. Mani kanalimga kirsanglar, YouTube'dan chiqqan akalar, mana kirsanglar. Xullas, endi navbat aynaliga yasaymiz. Lekin juda zo'r chiqyapti, akalar, o'ta. Mo'tadil tarzda juda chiroyli deydi-ku. Bu yoqqa ham va bu yoqqa ham. Va bu yerga bitta va mana bu ham o'xshadi, akalar. Va mana juda чёткий chiqdi, akalar. What? What? Akalar, o'zi bilan birga muz qilib ketdi ekan. Shuncha yerda o'zini bilan birga muz qildi mana bu. Qarab turinglar. Uy, mana. Voy. What? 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 Akalar, qanaqa qilib bu modni mod qilishdi, akalar, qilishdi. Endi doimo bunday qilamiz. What? Lekin zo'r chiqdi. Voy, bundan o'xshagan ekan. Va endi magnitdan qilamiz, akalar. O'xshaydimi, o'xshamaymi, bilmayman. Давай. Undan keyin batga ham bitta qo'yamiz. What? What? Bundan ham o'xshaydi akalar, qanaqa qilib? Bunaqasi bo'lishi mumkin emas, akalar. Bitta, ikkita yana bitta qilib ko'ramiz. Kitobdan o'xshaydimi, o'xshamaydimi, bilmayman lekin. Va mana buni bu yerga ham bitta qo'yamiz, deb чёткий chiqyapti, akalar. O'xshamay, o'xshaydimi, o'xshamaydimi, bilmayman lekin. What? Akalar, nima qilib kitobdan ham o'xshayapti. Voy, akalar. Akalar, bu videoni ikkinchi qismi ham chiqsin desang. Keyingi videogacha ko'rishamiz. Keyingi videoda ko'rishamiz. Yoqqan bo'lsa, layk va obuna bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videoda, Xudo xohlasa, do'stlarim bilan birga chiqaman.